Bir yarni sevib bo'ldim devona. Meni yoniga bergan gulim tikani, yuragimga sanchilgani yomona. Meni yoniga bergan gulim tikani, ey yuragimga botar yomona. Gulim uzildi, endi uning bog'boni boshqa. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Toza gulzorim, sensiz o'tar yigitlik chog'im. Hijronlaring sochdagi oqim, sensiz o'tar yigitlik chog'im. Ey hijronlaring sochdagi oqim. Gulim uzildi, endi uning bog'boni boshqa. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u, ey sevgisini sotganga, sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Olma otdim otganga, diydasi tosh qotganga, dunyo bo'lar qorong'u sevgisini sotganga. Ring my bell, ring my bells. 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 Sometimes you love it, sometimes you don't. Sometimes you need it, then you don't, then you let go. Sometimes we rush it, sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow. 'Cause the way that we touch is something that we can't deny. And the way that you move, oh, you make me feel alive. Come on, ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bells. You try to
Ring my bell, ring my bell. Ring my bell, ring my bell. I say you want, I say you need. I can tell by your face, you love the way it turns me on. I say you want, I say you. Sesini açın. Kula verin. Aytın hadi. Aytqanınız kelsin oğlum. Daşlar bağlı. Kim bilir? Assalomu alaykum oğlum. Ko'ryapsizmi? Eshitib turibman. Dildan beraman eshitib turibman. Kespaşa? Tushirib ol, robotni. Asta. Bo'pti, istasizlar bir qat telefon qiling. Pertama ni aku, hati kelas ni aku pergi. İşte bu aynı power. Böyle deşte koyuyoruz. Soğuk mu yani? Daha soğutkusun alalım. Deşte hemen açma oldu. Deşte tamam. Ne diyeceğim müzik? Deşte tamam. Mesela doğrulama mı abi? O şu cahınları aralarda açılmadı. Şunları kapacağız mı? Burada bir joy var. Hazır mısın hali? İyi bunlara var mı? Yok yok biz gideceğiz ya. Çekim tekim. O zaman evet çizeceğiz. Kamera. Bir kan şok zaten bir kan. Şimdi şöyle Nasiba min matında.
Heyecan. Çok şey. Film keyincha biza tutib turamiz. Nima qilib turamiz? Boshqa tushimiz kerak.
Enerji görüp Aslında burası da uykuya Hello, telefon gibi şey yaptı al oradan. Niye çıkartken? işte hadi. Ol özüm oldu. Kımıldatma işte. Ne oldu? İşte sırada. Ölüm anlarım önce de. Yok, kalma ya. Yiyeyim mi? Hayır. Ölüm anlarım önce mi? Lazım kilo. Evet, bir problem. Lazım gel. Bizim muamele. İşte ne misin? İşte. Çarpı mene qaytadan beringlar. Yalnız çiğ tuttu sen metal. Yo'q, tunaman. Musa ağzını açtı yaptı. Dua bir gülde. Zaten öyle atmışlar. Bölümler ilan gitsin nasılsa. Köycülükten bağıtlık gitsin. İşe gelsin. Bizde vaydı boyuncusunu da bırakıyor. Renkler bakıyorlar lan. Orada bir mani Avrupa kız. Kamera. Sen şoför ver. O bu da pratik şoför ver. Nice şu paranı var. Türkiye'den mi oynadım? Nice maaş patlasın. Ne var? Ve altlarını falan ne zaman tabii. Bir şey oldu varmış. Var var. İşte hatası, derya tolup taksın meyrabası. Andanın olmana işte hatası, derya tolup taksın meyrabası. Bakın basar çekeceğim, rahat bir arıkta yarımın yapası. Bakın basar çekeceğim, rahat bir arıkta yarımın yapası. Koşup koşup. Koşup. Yedi mi acaba? Biz cörekte. Thank you.
Ağzını açıp ver. Arışma olsun. Rezonans kanal. Anne var mı? Dip yarına. Yakın üstünde bir tarafı. Yok, kaç tarafı yaptın mı? Yaptığımızı. Adamı bir tarakta ismi. Davetini çiçeğin. Diyeyim, dayıcanı kuş karnına kuşak kalsın. Nasipse balal çağırırız. Nasıl güzel. Ağdan uyusunlar. Ağzı var. Endi o yerda aşılardan yapıyoruz. Değil mi? Can başına makara gelin bağlı oldu. Nasılsa sağlam çıkardı. Canlı savunmaya uzaklasın. Türkiye bir işi gördüğünü kurtaracak. En yaşlılıklar hemen sağladı. En zaman günlerim şunu yapsın. Hava yolları. Benim de olsam yapacağım. Kendimizin yapması Aynen. Haydi. Mahir Abdülsam Can Bulat kuş karnına nasip inşallah şimdi çekak kazanlar Allah'tan nasip olacak. İnce okullarınızda şu an kulübüysem. Yani önce bir tık tatlıyım. Ben memnun doğuş ailem doğuş gelin atla gelip aydın adı degen de balış. Aymış kapı. Gaflacan rastlar diyeceğim. Can Polat baxlı bol. Qo'shqanim bilan qo'shaqlar bag'aydan. Kamera ver. Lekin shu yerda Beshiktoylarda o'tirmoq nasib etsin. Aşnam Canpar. Kendiniz mahkere baklı olmak, ömürden uzaksın. Kudan bir ömrünü kılıp yaşanar da. Yine yıllarım Beşiktoylarda oturuyor. Allah'dan sizlere hem şansınız dileyim. Akşam Can'dan kelin Mahir'e şu Batlı onlar da ekranı. İndirdiler size Beşiktoy'da işte oturan. Can'dan Mahir'e kadar varsa toy dip var etmişim. Başlam Canpın kelimiz Mahir'e ömürlen uzak kılsın, batı var, nasipsa neverden toy demişti oturup jirekte nasipsa. Kılıp bağındırım yani. Can başına kelin bilen batıl nasipse
Yaxshi kunlarda qatnashib joy qo'shnachilar. Evet, to'xtama la. Can buncha ijaz qildim endi. Gaplanishcha. Mahira abisini baxtılığınızlar, Canbulat baxtılığınızda nasip olsa indiki yıl böcekleriniz bulsun inşallah. Şerinden şeker. Adaycan ara katnaşımız hiç ayrılmasın. Singlisi geldi. Akşam Canbulat, çiçeğim, Mahira nasip olsa baxtılığınızda. Her yaşında günlerde oturup jürek, ara katnaşımız hiç üzülmesin. Şerinden Şerim bilen şeker kafasına bulmayı diyeyim. İyi şeker de. Ben sizden olup takar. Vallahi nima deymiz? Yerlere hadi. Ciyana yaplasın. Talam Canbulat, çiçeğim Mahira, baxtılığınızda şurada aytılgan hamma gapga qo'shilaman. Qo'limda deb bachalaringiz ham bo'lsin nasib qilsa. Bo'libdi. Şerinden şeker. Un kızlarınız bulsun, un oğullarınız bulsun. Aşağıda sorun var aslında yine güzel şuraya var. Beşik böyle oturan kamaz diyen beşeler olsun. Gelecekte memlekette bir Hoşlar da kardeşler bir de gel. Genç yaşına görünür ya. Genç yaşına kapta yaşına Çok geçsin indi. Kamplat aslında Bunda ne can çıkar? Orada çıkıyor. İkinci çıkıyor. İyi misin? Rus'a evsiz yapıyorsun. Çok var mı? Başlama. Başta bağırtılığınızda şu aytılgan en yaxşı tilaklarga men ham qo'shilaman. Tavuk var. Yana bir bilgi can İstemem canım. Soğurma, ıslanma. Şu kesip duran yerler, dur bir mi tur atın alayım? Ha, şey, tur atın, torta tarafı. Yana. Vallahi. Ne yapıyorsun? Yıkamamız değil mi? Şimdi Türkiye'ye geldik. Hatamız mı? Evet, Nerede? Boş tarafı.
Ben tişört öldürdüm. Bana dur bakayım ben de. Verin şu bakayım. Cılama yaptın iyi değil mi? Çılaytkan bu bek bir an. Ne kadar uzun bir an çılaytkan bu bek. Alacağım bulat. Çılaytkan ne bakacağım? Bir olan bir olamcak mı? Bana verin. Ben de alalım. Ondan bir onu da ondan bir var. Yok çılaytkan bir. Ne bir oyun? Moral bırakacağım mı? Hop. Ayna akara. Yine ayna akara. Açsana ne? Cılasa yok. Cılamasam çım. Tamam. Ay çıkar kondayı. Kapandı bizim kil maşını Kayseri'miz de vardı. Bir maşın olamıyorum. Oytun bu işte. Soğukman kaydı ver ya. Yok geliyor. Hop. Nereden hop. Ses üstüne. Bırak. Ezin yapara oynayıp. Şöyle çıksın oynayalım. Başlıkçılarla kalsın.
Oytmanız ki. Yoshlar bor. To'yda ham yaxshi qilib o'tkazing. Bunday Maşına var mı? Ava şunu açacağım. Nerede? Hala üyek bir gel. Çok var. Var? Bunu yapacağım, bunu yap. Şunla. Bunu yapma. Birini kız olmak yap. Ben dedim sen. Aynen. Beni yar gelen gülüm kuşanı
Arzon bo'ldi toza gulzorim Sensiz o'tar yigitlik cholim Hijronlaring sochdagi oqim Sensiz o'tar yigitlik cholim Hijronlaring sochdagi oqim Endi uning bog'boni boshqa Olma otdim o'tganga Diydasi tosh qotganga Dunyo bo'lar qorong'u Sevgisini sotganga Olma otdim o'tganga Diydasi tosh qotganga Dunyo bo'lar qorong'u Sevgisini sotganga Diydasi tosh qotganga Dunyo bo'lar qorong'u Sevgisini sotganga Sotganga Otdim o'tganga Diydasi tosh qotganga Dunyo bo'lar qorong'u Sevgisini sotganga Olma otdim o'tganga Diydasi tosh qotganga Dunyo bo'lar qorong'u Sevgisini sotganga
Nereye oransın? Şurada sıra. Şurada mı? Hemen Kaç? Evet, alacağım. El tuş geliyor el tuş. Nerede? Yok surata berdal cihazı. Geliyor nasıl olacak? Yanınızda adam yok yalayla önünüzde arkayın. Niye başladı? Oldu Bir girman kaçan geçemezsin. Ay burası ne? Şaka mı yaptınız? Var ya. Evet, çık kabul edin. Evet. Hadi. Yine belki hemen Abi. Lütfen ya, öyle yapma ya. Bir bak hele. Orta süresi olsa öyle sıkıntı yok. Koygan yok. İkisine de çarpmıyor, kamera çarpmıyor. Ondan kamera açıyor abi. Kamera yok, altta kalıyor. Nasıl da? Nice go. Nice, hey, just one. Korurla birden gitmeyin de ya. Buna farklı geçti. Oğlum. Oğlum gitme bakalım. İlk taraf. Tamam. Elinle korkudun. Samolyot. ما هو زي الشباب لما تقتلين Sen şu taraftan yapmayacaksın. Yapayım mı?
Al kaydı bırak. Kaptara yapsa. Camda ticaret bu tarafta. Bu tarafta. Olmaz. Hayır bu tarafta yapsam ama ne tat alacak? Senin çap tarafında bulacağım. Evet. Bak, bak kameraya bak. Kameraya bak. Bak kameraya. Bak da. Bak. Bak kameraya. Soğudayım. Soğudayım. Ne mi düşürer misin? Vallahi ne? Hayır. Bir taraflarında foto bir diagonal yaptı. Şampanın çapadan sonra Ankara'da bir kovu yeri var. Dengimiz mi? Ya, bunlar çapadan şöyle geliyor. Şöyle çamaşır katları yeri. Anдрей mi? Şurayı şuraya görüntürdü. Gerçekten tutlarınızda Şampanyalı şey yok da köprüde. Mahira bana. Allah bize şu sıkıntı görmez. Tutlar boş ver. Niye burayla beni takıyorsun güzellikle? Böyle adımdan çıkarak. Akşam basacak bana sıcak lan. Ha, o. Ara yok sevir. Şuna şuna ya da Şuraya kasayım, şuraya kal. Tamam ya. Sağ ol. Kulağını sağ. Aa buzdan koyup verirsin. Ver bir damcı. Kardeş var. Hamdıma buldu. Çocuk. Yeter bre, çocuk tayra. Kalıp. Neler vardı? Var ya. Var. Var abronun paketi de. Zaversa bilmeyin. Yok mu aynı? Müzik kosmos var. Ha? Bilmiyorum. Men öyle plastik var lan. Apaytın işte. Ama payla kita. Koyun sen. Sen de rahatsız da bunu. Hiç mi aklına hiç mi? Bardak var mı? İçecek çok var. Daha şey tutsan da ya. Sen zakon ne kana? Koyun. Bir damcı da ben bana. Çağ çıratamada töktünüz. Kızlara verildi mi? Kızlara payla. Ağrı Kızlara verin açsana. Kızlara verin. Kızlara verin açsana. Manekten açırım. Paylaşacağım. Başlasın paylaş. Yok kızlara verin. Oldu. Niyetleriniz öyle bakın. Arasını yine. Hadi şöyle ortadan paylaş.
Videonun başında. Şu tarafın bazı anıracak Allah. Bazı açalım aranı. İkinci. Açaklamadı. Oldu mu? Evet, borlu ekan. Ölçek aladır abi. Şuradan kolyeyi koyayım. Abi ufadık var. Kolye neyim şuraya koyup koyayım. Şuradan alır her kim var. Her kim var olanlarını her kim var alır. Havayı geçtiğim şeyden. Kıyıtları kutlayalım. Şeyle kutlayalım. Hadi başlayalım. Şurada başlamaz satın hadi. Can başına bağlıbın. Nasipsa. Can başına. Yaman günlerinizim şunday olsun. Hem şaştırıp oturup jürek de İngilizceler Beşiktaşlardaymış jürek. Vay aytqanimiz tez. Tamam aytcan buradan bol. Ampula taşına bağıt bol. Buna niyet kılmasa niyetlerinize jetin. Nasip kısa. Şuraya kesek sizike İngilizceler nasip kısa neyi veratıyorlar bildir demey. Erdoğan. Ampula taşına biz kapı. Çap başına. Tamam. Haydi. Çap başına bağıt olsun. İşte İngilizceler arkada oturup bazı kahve olacak. Beşiktaş'ta oturuyor. Can başına toy yakın bugün kelimden hoşça kalın. Bağıtlı olmasına nasip kısa. Hemşe toylarda jürek. Hemen niyetlerinize jetmeyler. Ağzını tutup ayrılmasın başına. Çarşıların meylasını Samolyotda mı? Evet. Şansınıza qaran da canım. Ben stansiya bağlı bir şey var çıxana. Parkınlar qaptalar düşdü. Kimdə var? Aytın. Başdan axıra kelib barkımız var. Kamera qara ya. İş topu, şurada oturayıq. Hastakanın suyuna boyayıb üstün izlər də ayrılma canınıza qaldı. Şimdi ayıp bitiriyorum. Mahfira Can Polat, tabriklayman. En jaman kunlaringiz mana shunday bo'lsin. Nasib xudo qilsa, sizlarning uylaringizga kelganimizda to'y deb keling. Tabriklayman. Mahfira Can Polat, barlig'in o'zlari hamisha to'y deb keling. Mahfira Can Polat, barlig'in nasib sayın çalış çıkmadım. Uylar yürümek nasip olsun. Vücutlarımda yapıklarımda. Söz haberiniz. Hasta oldu. Canlıya nasip Zaten Xudo xohlasa keyingi yil 5 to'ylar yapasiz. Shunaqa yig'ilasiz. Başlam Campı Mahira kelinimiz bilen bağıtlı bu maçına. Nasipse İngilizceler nebere toylardan oturup jürek. Toylar olasın. Anne. Öyle geçer. Hemen şuraya taşları alayıqda bari. İstekanda sındırma. Yok bardak. Algam? Şunday da baynağım. Her kim özününkini çeyle geçiriyorsunuz. Her kim öz stakan bardağından içmeli. Şeyle ha anlat. Şeylere gideceğiz. Duruver. Vallahi. Var ne mi çıkıyor? Oldu mu? Ne çıkıp kalsa gerek. O'zlari qo'yib keladi.
Evet, parka gel, hatta parka. Mahire gündüzün de inisi var sana Yiğitlerim var, senin var kanserleri. Hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir fotoğraf çekebilir miyiz? Tabii ki. Bak yüzlü efendim. Hayır, Yok, uyuyorsunuz. Şurada ne yapıyor bir yok var. Yerim mi onu? Şurada bakımla karamam. Kim durur? Hayır, atmaz. Hadi. Vallahi teşekkürler. Freezing cold, I follow the wind like an arrow. It will lead me to you. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, na, na. Ooh, na, na, na. Ooh, na, na, ooh, na, na. I'm lost in Istanbul. Ooh, na, na, na.
Yok kırayttan da bulmadı. Kaytadan. Trump kötü gittin kötü. Güzel çaldığınızda gitsin. Ay maşallah. Hadi. Trump kötü gittin. Trump'ı. Kır. Tamam işte. Odala taraftayım kameramana. İki çeyrek. Buldu. Yine oraya gerek, yine oraya. Aha. Oldu. Hani. Çıkarsın. Hani. Hoca çektin mi? Bir koğuş oturan yerli orada. Hani? Hani. Oradan bilmezsin yani. Der, ölçedi ha. Aynen der, ölçüleri bu ara. Maşallah. Çapandığım çiçin. Set taraftan. Set çıkarsın. Bittasını ayırın indi. Mağnaydığını ver. Vallahi. Allah. Oldu.
Çövüyor musun? Ha? Çöz ya. Abi, uzak var mı? Bilmem lan. Evet, soğuk. Böyle konuşuyor ya. Böyle bağırıyor. Orada getirmede bir var mı? Ödemezsin. Bir kadar grup yapıyor. Gel gel. Ring my bell, ring my bells. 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 Sometimes you love it, sometimes you don't. Sometimes you need it, then you don't, and you let go. Sometimes we rush it, sometimes we fall. It doesn't matter, baby, we can take it real slow. 'Cause the way that we touch is something that we can't deny. And the way that you move, oh, you make me feel alive. Come on, ring my bell, ring my bells. Ring my bell, ring my bells. You try to hide it, I know you do. When all you really want is me to come and get you. You're moving closer, I feel you breathe. It's like the world just disappears when you're around me. Oh, 'cause the way that we touch is something that we can't deny. Oh yeah, and
out of my bed. Liberası. Baban tuydu. Van. Hocam. Baba. Anne mi? Ha? Güneş. Güzel. Bu satmaya yapmışsın.
Albatta bu akşam Çorak Yağız hamda Aysel
akamizi suyli farzandlari Canpo'lat akamiz hamda Mohiraxon kelimizni nikoh to'ylari Visol oqshomi. Keling baxtli yoshlarimiz to'ylarga tashrif buyurar ekan. Ularni Abdulaziz Shavul boshlig'idagi san'atkor do'stlar ochaylik duoga. İlticanız şu anda yetib borsin Xudoga. Hayotdan topib huzur, baxtli bo'lsin 2 yosh. Sevgisiga bir umr, ahdli bo'lsin 2 yosh. Murod maqsadga yetib, qalbi mehriga to'lsin. Har yil allalar aytib, farzandlari ko'p bo'lsin. Rohati nasib etsin barcha ota-onaga. Har xonadon aylansin shundayin to'yxonaga. Hurmatli aziz mehmonlar, demak baxtli yoshlarimiz to'y davrasiga yetib keldilar. To'yimizni urf odatimizga binoan kelin salomlar bilan davom etamiz. Kelinimiz sizni chetga olamiz. Kelinimizni dugonasi yoki yangalari yonlarida tursinlar. Mana kelin salomlar avval Allohimizga, undan keyin payg'ambarlarimizga, kuyovlarimizni padar buzurgvorlari otalariga, ondan keyin esa birma-bir navbat mehmonlarimizga, barchangizga kelin salomlar bo'ladi. Qani ketdik, davom etamiz. Allah'a yani peygamber
yolunu şan izleydik yolda. Hani aman Allah'ımız getirir salamları. Başladık ya başladık, bir aşkına bir yol taşladık. Kabul eyleyin kudret yollar, gelin salamlı başladık. Tamam tamam. Kalın yaşlı bir ya, 2 yaşlı bir ya. Salam salam, gelin salam, Avvalı Hudaya salam. Kalın yaşlı bir ya, 2 yaşlı bir ya. Avvalı Hudaya salam. Adem Ata'ya salam, Mala Kaba'ya salam. Kabul eyle Allah'ım, sizce salam yar yar. Kırlarlarga dam bergan, ümmetimde can bergan, Peygamberimizge salam. Salam salam, kelin salam, Peygamberlerge salam. Kılgenisi sabri, banaları ağlamlı. Kılgenisi sabri, banaları ağlamlı. Salam salam, kelin salam, Peygamberlerge salam. Yalnız ortalarıga, ruhları şan bulsun, joylari kanatda bulsun inşallah. Endi esdagi davralarga sana jonlarga. Oğuzlarımızdır kenarga, kimler yağdayga birga. Salomatish shu bilan tamom bo'ldi. Davom etamiz. Marhamat, vaqti yoshlarimiz. Vals soziga taklif etamiz. Qani yoshlarimiz uchun vals. Davom etamiz to'ylarga.
sochibdi g'uncha. Atrini isqashib gullar teramiz. Hamma ham baxtiyor turmush qursin deb sizlarni shu to'yga taklif etamiz. Hurmatli mehmonlar, demak baxtli yoshlarimiz ham o'zlari uchun tayyorlangan chiroyli ham fayzli dasturxon atrofiga yetib keldilar. Avvalo baxtli yoshlarimiz Jonpolat ukamiz hamda Mohira kelimiz, qolaversa ularning ota-onasini, buvilarini, omalarini, barcha yaqinlarini shu bugungi qutlug' kun bilan, muborak ayyom bilan shaxsan o'z nomidan, qolaversa elimiz xalqimizni xizmatida bo'lib kelayotgan Qushobod san'atkor ukamiz Lazbek Shaurov boshchiligidagi To'g'onlar estrada guruhining san'atkorlar nomidan shu to'yimizda xizmat qilayotgan videooperator do'stlarimiz nomidan, qolaversa Klass to'y boshqarmasini personallari nomidan, ana shu to'yimizda qatnashib turgan barcha mehmonlar nomidan yoshlarimizga uzoqmi, baxtli hayot tilaymiz. Qo'yingki, bu yoshlarimiz kelajakda har bitta inson havas qiladigan baxtli oila bo'lishsin. Bularni ko'rgan har bitta inson doimo bularga havas bilan qarasin. Baxt qasrini qurmoq bo'lsak, omad yo'lga yo'lasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari bo'lmasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan albatta to'yimizni boshlaymiz. Azmehmonlar, hozir davramizga kuyovlarimizni, baxtiyor akalarni katta hurmat bilan, katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. Ular avvalo yoshlarimizni sha'niga bo'lgan baxtiyor akalarni to'y davrasida kutib qolamiz. Marhamat. Baxtiyor akamiz davradoshlar orasida bor bo'lsangiz, kelib yaxshi niyat o'zlaringizni bayon etib, to'yimizni ochib berasiz degan umid etamiz. Assalomu alaykum. To'ylar muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Shu bugungi kechani sababkorlari bo'lgan ularga nima deymiz? Birinchi baxt salomat tilaymiz. Bola-chaqalarni ko'p bag'lab o'tamiz. Ota-onalariga, ayna-farzandlariga vafoli bo'lib, yaxshi kuyovlar, yaxshi kelinlar bo'lishini orzu qilamiz. Hamisha yaxshilikda bo'lsin, yomonlikka ko'z tushmasin. Intiqom qilib, og'zini bo'lib, abadiyda mashg'ulotlardan bo'lmaslik orzu qilamiz. Ağamın ruh şanlıklarına ruhlarıyla şurada yatan şeyleri cennette olsun nasip etsin. Rahmetlerine ulaşsın. Nasip olsa şu yeniden yendiğe yıllarına nasip olsa geçik koylarını hep hemen şu otururlukta ağabey arkadaşlar, aşkına dostlar, dostlar bir de bu kadar bakımı yükseltsin. Dünyamız tanış olsun. Yerimizin tutkak olsun. Hamdülillah karşımızda sağlaman, atölyelerimizdeki göz bakanımıza varıp, işte köyler birleştirmek mevcut sanatmamızda. Ama işlerimizde üstünlük, aşkıllarımızda bağırat, figerlerimiz için hayatta rahmet sağlamamızda, işte uyuyan arzu birlikte yakışıklık görmekte, çoğut olmak, toyumuzda açıklık bilen kalmak. Rahmat, yaxshi orzu-istaklaringizga biz ham qo'shamiz. Ilohim sizni ham xonadoningizda ana shunday yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, demak to'y boshimiz yaxshi niyatlar bilan to'y oqshomimizni ochib deb e'lon qildilar. Endi esa to'y davrasiga oqib kelayotgan barcha mehmonlarimizni, siz aziz mehmonlarimiz uchun yozilgan chiroyli ham shohona dasturxonlar atrofiga taklif etib qolamiz. Qolaversa kuyovonamiz Jonpolat sizdan iltimos qilamiz. Kelinimizni to'y libosidagi niqobni ochib qo'yasiz degan umid qilamiz. Rahmat, yoshlar ko'rsatgan iltifot uchun. Marhamat, o'zlaringiz uchun tayyorlangan baxt kursilarida o'tirishingiz mumkin. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlar baxtli bo'linglar. Baxtingizga kursi yetmasin.
Hurmatli mehmonlar, mana to'yimiz ham ochiq deb e'lon qilindi. Marhamat, dasturxonlar ochiq. Ustaga barcha nozik ne'matlardan yeb ichib, bu oqshom Raiflar xonadonidagi fayzli oqshomga o'z hissalaringizni qo'shasizlar degan aytamiz. Albatta, hurmatli aziz mehmonlar, har bir ota-ona farzandining quvonchli kunlarini ko'rish orzusida yashaydi. Ammo ming afsuski, butun dunyoni larzaga solgan COVID-19 pandemiyasi sababli barchamiz musofir yurtlarda qoldik. Kuyovlarimiz ham ko'rib turishingizdek, musofir yurtlarda Allohning nasibasi bilan bu oqshom nikoh to'ylarini nishonlamoqdalar. Albatta, kuyovlarimizni badari buzrukvorlari, ya'ni chorakamiz, marhum chorakamizni ruhlari shod bo'lsin deya barchangizdan, ya'ni 1 minut demişlik qilgan edingiz, hurmatli mehmonlar. Barchangiz o'rningizdan turib, ana shu akamizni hurmatiga 1 minut, ya'ni minutu молчания, пожалуйста, do'stlar. Rahmat. Ilohim barchangizni xonadoningizda yaxshi kun bo'lsin, to'y bo'lsin. To'y ko'ring, ham ko'rmang bu dunyoda. Kimdaki mana shu to'yimizga yaxshi niyatda tashrif buyurgan bo'lsa, Alloh sizlarni barchangizni uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taq, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga esa ishonch keltirsin. Har bir kuningizga Alloh o'zi fayz hamda barakat bersin inshaalloh. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan qolaversa, elimiz sevib ardoqlagan yosh bo'lishiga qaramasdan onajonlarimiz qolaversa, yoshlarimizni olqishni olgan Azizbek hamda Kamoldek Shavuzlar boshchiligidagi To'g'onlar estrada guruhi san'atkorlarining bir qancha chiroyli kuy qo'shiqlari bilan to'yimizni davom etamiz. Aziz mehmonlar, barchangizga ana shu to'y kechasi etingiz bayon, lazizlik kuylasi, dilda borini yoshlarning ko'ngliga to'lsin. Davom etamiz. To'ylar muborak bo'lsin.
aldığımda kaldıramıyorum onları. Hayra. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş olduğunda kaldıramıyorum onları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları, ne zaman sarhoş olduğunda kaldıramıyorum onları.
Thank you.
içimde acı dallar. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum bunları. Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum bunları. Geldim, amanın emeğe gelmez, haydi emeğe
Barakalla sağ olayım. Marhamat bana şöyle böyle şekerlerimi, şöylelerim, işim. Azirem namayım, giriftarım amanın. Anlı bulanın, tansız bulmaz amanın. Yigit başı aman bulsan, yarlı buların yarısız bulmaz amanın.
yoshlarımızın nikoh to'ylari davom etmoqda. Albatta bugun to'y. To'y kuni ketarsin sizlarga omad, doim bo'linglar siz sog'u salomat. Uyingizni tark etmasin fayzu baraka, elimizda ko'paysin to'yu maraka. Allohim bersin hammaga boylik, Turkiyada ishlaganlarga kattaroq oylik. Gullasin yashnasin hayot yo'lingiz, xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doimo quvonch bo'lsin, qayg'u arasin, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin. Albatta to'yimiz davom etadi. Hozir ana shu to'yimizga kelinimiz tomonidan ataylab to'yga to'yona tayyorlangan prizlar bor. Ana shu to'yimizni boshidan hozirgacha tinmayin, charchamasdan o'zlarining ajoyib raqslari bilan xizmat qilgan bir qancha do'stlarimizni davramizga taklif etamiz. Ular prizlarni, ya'ni to'ydan to'yona atalgan sovg'alar olib ketishni ularni davramizda kutib qolamiz. Sahat Murod jiyanlarini hamda O'nboy jiyanlarini kuyov bolamizni davramizga taklif etamiz. Eldar ukamizning Nurgulda oshnasini davramizga taklif etamiz. Yulduz singlimiz, kuyovning jiyanlari, kuyovning Botir oshnasi Ilhom hamda Avaz oshnalarini, Ma'ruf oshnalarini davramizga taklif etamiz. Gulsahar ukasining Lola, Dilnoz, Dildora, Rashid do'stlarini davramizga taklif etamiz. Kelinni Mohira, Nurg'o'zil dugonalarni, Dildora kuyov bolamiz jiyanlari marhamat. Tamam, otib kelgan mehmonlarimiz marhamat. To'y davrasiga kelinglar. Iltimos, vaqtimiz juda yaxshi. Qanaqa davom etamiz? Maestro Muzik pajasi. Davom etamiz. Hey, qani boshlaymiz. Muborak bo'lsin to'ydan to'yona. Kichkina ot hurmatlar. Marhamat. Qani to'ylar muborak bo'lsin. Davramizga taklif etamiz. Marhamat. Muborak bo'lsin. Sovg'alar atalgan sarhoylar muborak bo'lsin. Yaxshi kunlarga keng ilohi. Boshingiz to'ydan chiqmasin. To'y ko'ring, g'am ko'rmang bu dunyoda. Albatta aziz mehmonlar, to'yimiz davom etadi. Baxtli yoshlarimizni umrlari shu shirlik to'rt kabi shirin, ustidagi gullar kabi ochiq ham farovon hayot kechirsinlar deya yaxshi niyatda tayyorlangan shirlik to'rtlari bor. Albatta klass to'y koshonasini personallardan iltimos qilamiz. Yoshlarimiz uchun tayyorlangan shirlik to'rtini to'y davrasiga olib kelsalar. Baxtli yoshlarimiz marhamat, o'rinlaringizdan turib to'y davrasiga kelinglar. O'zlari uchun tayyorlangan shirlik to'rtini kesasizlar. Bir-biringizga inom etinglar. Qolaversa mehmonlarimiz davramizni tark etmasdan turib, ularga tortib etasiga umiddaman.
Uy hicroni bag'rida tinsang, alamlarda yonmasa joning, dildan sevsang, dildan sevilsang. Yoring bo'lsa ko'zlarga munosib. Atrofida parvona bo'lsang, faqat unga keng quchoq ochib, dildan sevsang, dildan sevilsang. Yigit qizga termolib, sizda ko'nglim bor debdi. Qiz ham yerga tikilib, sizda ixtiyor debdi. O'ylashibdi ikkovi, so'ylashibdi ikkovi, ko'ngil tushib ko'ngilga bir-birini yor debdi. Yigit bilimdon ekan, qiz ham odatda a'lo, himmat bilan topayli, ella e'tibor debdi. To'yga rozi bo'libdi, ota, ona, qarindosh, to'yga kelganlar bari yashang baxtiyor debdi. To'ylaringiz muborak bo'lsin, yoshlar baxtli bo'linglar. Albatta kuyovonamiz, ukamiz jon bo'ladi. Bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Baxtli bo'ling ilohim. Baxtingizga hech qachon ko'z tegmasin. Marhamat yoshlarimiz tayyorlangan shirinlik tortini kesinglar, bir-biringizga inom beringlar. Qolaversa mehmonlarimiz tarkibmasdan turib, ularga ham tortib o'tasigan umid etamiz. Muhabbat bor hayot tirishib, muhabbat bor inson chiroyli. Agar qalblar sevsa bir-birin, yigit quyosh, qiz ko'ngling oyi. Thomas qani. Umringiz to'rt kabi shirinlar bo'lsin. Ustidagi gullar kabi ochiqlar bo'lsin. Har doim sizlarga baxtiravon bo'lsin. To'ylaringiz muborak, ayyom muborak. To'ylar muborak bo'lsin, yoshlar baxtli bo'linglar. Butun borliq ichra bir mahal. Ko'rksizgina olamni yaralgan. Bermoq uchun dunyoga sayqat, olam aro inson yaralgan. Shundan beri inson tilmayin, shu yer uchun ter to'kar hamon. Yerni go'zal qilgani sayin, go'zal bo'lar o'zi ham inson. Go'zal bo'lar o'zi ham inson. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Bir umrga baxtli bo'linglar. Bir-biringizni sevib yashang. Albatta, bu oqshom yoshlarimizni nikoh to'ylari. Keling, sevgilarining simboli bo'lgan nikoh yuziklarini shu singlimiz yoshlarimizga taqdim etadilar. Nikoh yuziklarini taqsim vaqti yoshlarimiz marhamat. Sevgingiz simboli bo'lgan nikoh yuziklaringizni bir-biringizga taqinglar. To'ylaringiz muborak bo'lsin. Nikohlashgani yoshlarning beshik to'ylari bo'lsin. O'zlaridek chiroyli Alloh farzand buyursin. To'ylar muborak bo'lsin. Endi esa kuyov jo'ralar marhamat shampanskilar ochib yoshlarimizga qo'yinglar. Bu oqshom hayotining baxtli onlarida, baxtli lahzalarida barcha do'sti yorlari bilan shunday yaxshi kunlardan bahramand bo'lgan kuyov bolamizga to'ylar yana bir bor muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Endi esa hurmatli aziz mehmonlar, albatta bu oqshom yoshlarimizni hayotining quvonchli onlari, fayzli kechalar davom etar ekan. Bu oqshom ularning hayotining baxtli onlarida ularga guvohlik qilib turgan shoyat do'stlari, kuyov bolamizni yaqin do'sti
ilhom hamda kelimizni sirdosh dugonasi Aynura. Marhamat, yoshlarimizni shoyotlari. To'y davrasi sizlarga muntazir. Kuyovlarimizni yaqin do'sti Ilhom hamda kelimizni sirdosh dugonasi Aynura. Marhamat. Kelimizni dugonasi. Marhamat. Kelimizni dugonasi Aynura. Kim Aynura? Keling. To'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Minna bro. Aslan Canpılar kelin mahire batı. Mutlulukta bir de tutmazsa ne mutlulacak? Saatlıkla giyse toyduk gerektir nasıl tutsa. Batı olsa iyi yaşlılıktan siz için bugün iyi cama kırlarınızın şuraya olsun da. Başta tuslamaktan korka! Sağ ol. Aytganingizdan ham baxtlar bo'lsin. Shunday baxtli bo'lsinki, hech kimni ko'zi tegmasin bularga. Bir umrga kelin kuyov qo'shlara chilbir shoxday chirmashing. Bir umrga yashil va og'ushda yarashing. Kuyovlarimiz, bugungi unvonlar muborak bo'lsin. Bugungi to'ylar muborak bo'lsin. Bugun siz, ya'ni yangi kompaniya direktori vazifasida belgilandingiz. Kelinimiz, ya'ni zam direktori qo'llab-quvvatlaysiz, qo'riqlaysiz. Ya'ni har bir erkak kishi hayoti davomida 2 marta xato ishga yo'l qo'yadi. Birinchisi ustovamizni qo'llariga tushib qolganda, ikkinchisi kelinimizni qo'liga tushganlarda albatta. Ammo bugundan boshlab sizlar oila kompaniyasi bo'lib o'zingizdan ko'payish ishlari bilan mashg'ullanasiz. Boshqa kompaniyalar bilan bo'lgan shartnomalar bugundan boshlab bekor qilinadi. Bir-biriga baxtli yashanglar. Davom etamiz yoshlarimiz uchun baxt so'zi bo'ladi. Bugun to'ydir do'stlarim, qarindoshlar o'ynaydi. Kelin kuyov davrada do'stlari ham yaynaydi. Do'stlarim kelinglar, baxt uchun quvoninglar. Davramizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin, shu davrani to'ldirib baxtli yoshlarimiz, baxtli yoshlarimiz uchun baxt so'zi, vals so'zi davom etamiz.
Marhamat sizlar için. Türk halkıyla sarılış için. Qani ketdi? Деванки! Спасибо! Tamam var. Qani
Ana ketdik. Marhamat karşıda Türkiye arkadaşlarımız için. Türk arkadaşlarımız
Barakalla bo'shashmang. Rahmat. Salomat bo'ling ey. To'ygalarda san'atkor do'stlarimizga hamda davramiz do'stlarining ajoyib raqslari bilan qizdirayotgan aka-ukalarimiz, aka-singillarimizga yana bir bor to'ygalar nomidan rahmat aytamiz. To'y bilan larzaga kelar osmon. To'y bilan orasida ushbu xonadon. Ko'ring to'y sababchilari, baxtli yoshlarimiz bo'lib jonajon. To'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak. Albatta ana shu to'yimizni boshidan hozirgacha tinmayin, charchamasdan o'zlarini ajoyib raqslar bilan to'yimizni qizdirib kelayotgan do'stimiz Ruslan Ishqabulovni davramizga taklif etamiz. Jo'rabek oshnasidan 20 lira prizlari bor. Marhamat. To'y davrasiga maestro muzik pajolista. Qani bitta davom etamiz. Sho'xadan bo'lsin. Ruslan Ishqabulov. Klap. Ruslan, dostimizga muborak bo'lsin. Hurmatli mehmonlar, demak to'yimiz davom etadi. Sizga do'stim ko'ngil parvona bo'lsin. To'y ustiga to'ylar to'yxona bo'lsin. Yig'ilgan barcha do'st va oshnolar uyingiz ham gul-gulxona bo'lsin. Tilagim shu kelin kuyovingizga sadoqatli aql hamxona bo'ling. Hamisha o'ynang siz kuling jahonda, sizlardan dardug'am begona bo'lsin. Ana shunday yaxshi niyatlar bilan davom ettirib qolamiz. Hozir davramizga shoira xolasini hamda kelinimizni, ularning yonidan esa kelinimizni Hafizaxon opalarni davramizga taklif etamiz. Ular o'zlarining dili uzxonlari, yaxshi niyatlar bilan to'yimizni davom etadilar. Shoira xolalarni davramizga taklif etamiz. Marhamat, davradoshlar orasida bor bo'lsangiz, iltimos vaqtimiz saqlamasdan to'y davrasiga kelasiga umid etamiz. Ularning yonidan esa kelinimizni Hafizaxon opalari tayyorgarlik ko'rishlarini iltimos qilamiz. Assalomu alaykum, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum. Rahmat, yaxshi orzu-istaklaringizga biz ham qo'shilib qolamiz. To'y kunda qoldirayotgan xotira sovg'alar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'lsin. Yoshlar baxtli bo'ling. Albatta hammatamizga kelinimiz tomonidan kelgan mehmonimiz opalari Hafiza opalarni katta hurmat bilan, katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. Kelinimiz opasi marhamat. Kelinimiz opasini davramizda kutib qolamiz. Marhamat. Qalb so'zlari, dil uzxonlari, yaxshi niyatlari bilan to'yimizni davom etadilar. Kelinimiz opalari Hafiza. Iltimos vaqtimiz saqlamasdan to'y davrasiga kelasiga umid etamiz. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Assalomu alaykum. Aziz mehmonlar, shu yig'ilishimizdan maqsad singlim Mohira va kuyovimiz Jonpo'latlarning nikoh akshami ekan. Shu fursatdan foydalanib men ularga uzoq umr, baxt, saodat, kelgusi ishlarida rivojlar tilab qolaman. Singiljon
tilakdoshimman. Ilohim baxtli bo'l. Eng yomon kunlaring ham shunday o'tsin. Baxtli bo'l. Rais bo'l. Rahmat, yaxshi orzu-istaklaringizga biz ham qo'shilib qolamiz. Sahiylikni odat qilgan bo'lsa kim? Elga sochgan bo'lsa borini doim, himmati bor bo'la turib iloyim, qo'lidan davlati ketmasin uning. Kim umrida sira bilmagan tini, mehnat qilib sira turolmagan jil, g'ayrati bor bo'la turib iloyim, belidan quvvati ketmasin uning, qo'lidan davlati ketmasin uning. Albatta hozir davramizga kuyovimizni akalarni taklif etamiz. Barchangizga ma'lum bo'lishicha musofir yurtlarda ota-onamiz yo'q yonimizda, ham ota o'rnida ham ona o'rnida akalari boshini siragan akajonlari kuyovimizni akalarni davramizga taklif etamiz. Ular avvalo baxtli yoshlarimizga yaxshi niyatlarini dil ustozlarini bayon etsalar, qolaversa ana shu to'yimizda xizmat qilayotgan barcha do'sti yorlari, barcha yaqinlariga o'z minnatdorchiliklarini aytib ketishni davramizga taklif etamiz. Yana bir bor assalomu alaykum do'stlar, to'ylar muborak bo'lsin. Kelin muborak bo'lsin. Ana shu kelin xonadonlaringizga o'zi bilan birgalikda tinchlik, osoyishtalik, fayzu, barakat va omad olib kelgan bo'lsin. Ana shu to'yimizda aytilgan barcha yaxshi niyatlarga qo'shilgan holda eng esli, eng yaxshi niyatlarim shuki, ilohim baxt o'tsin peshonangizdan, omad kulib kirsin ostonangizdan, do'stlar ham arimasin qoshonangizdan. Ey do'st ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin, g'anim ko'zlaringiz g'amni ko'rmasin, shioringiz bo'lsin iymon diyonat, do'stlardan kelmasin sira xiyonat. Yaxshi farzand ila yaxshi nom qolsin, to'rtkunlik dunyoda hamma omonat. Ko'rganingiz to'ylar bo'lsin ilohim, so'yganingiz ham qo'ylar bo'lsin ilohim. Ilohim mana shu vaqtli yoshlarimiz Jonpo'lat hamda kelinimizdan bo'lajak farzandlar Molodets bo'lsin, yeganlari ham Mercedes bo'lsin. Xonadoningizga ana shunday qutlug' kunlar, ana shunday go'zal oxirgi kelin muborak bo'lsin. Yana bir bor to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Aka sizga rahmat katta. To'yni so'rayman. Çok Jonpo'lat. Muhatlı bu, Mahira kendini bana nasıl yapmışa kararlar. Olu kızların çok güzel. İlk zaman günlerden şurada yapıyorsun. Hem şey ağzı fıştınız, ne gördüğünüz hiçbir zaman ayrılmaz. Her yıkılmışlar, hem şey ağzı anlaşır. Şöyle toylar uzun çıkaracak. Hem böylelerinize rahmet diyeceğim, büyük bakandan böylelerinize. Muhatlı bulunca, ürünlerinizi atmışsın. Rahmatli yaxshi orzu-istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Albatta bu kunni har kim kutadi. Sabr qilganlar esa baxt yetadi. Har bir iftor xonadonida yaxshi kunlar, to'ylar bo'lsin. Yetganlar yetsin, yetmaganlar ham yetsin. Har bir uyda to'y bo'lsin. Ota-ona quvonsin. Farzandining baxtini nabiralar ko'rpasin. Albatta bu oqshom mana shunday. Albatta bu oqshom Chor akamiz hamda Mahmud akamizni oila rishtalari bog'lanar ekan. Ana shu rishtalari bog'lovchi asosiy ana shu kechamizni sababchilari qolaversa, ana shu kechamizni gunohkorlari bo'lmish baxtli yoshlarimiz Jonpo'lat hamda kelinimiz Mohira. Sizlarni ana shunday darajaga, mana shu darajaga yetkazgan, sizlar uchun dunyosini bergan kuyovlarimiz, kelinimiz diqqat bilan eshitsanglar, onalaringiz uchun yaxshi nasihatim, she'rlarim bilan davom etamiz. Albatta bu oqshom sizlarni shu bugun, ya'ni yoningizda bo'lmasa ham inshaalloh zangori ekran orqali ko'rib, ana shu bugungi quvonchli kuningizni ko'rib, sevinadigan inson, jannat inson onajonlarimiz bo'ladi. Siz uchun, biz uchun dunyosini bergan, hayotini baxshida etgan aziz onajonlarimiz bo'ladi. Albatta kim deysizmi birinchi kuychi? Alla aytgan onajon ona. Kim deysizmi birinchi kelchi? Yana o'sha jonajon ona. Odam qilib yurg'azgan o'sha. Oyog'imga turg'azgan o'sha. Ko'zlarimning nuri ham unda. Yuragimning qo'ri ham unda. Onam umri bo'yi yo'ldoshim, huzurida edi qirboshim. Albatta onalarimiz farzandlar uchun dunyodagi eng ezgu, eng yaxshi tilaklarni farzandlariga tilaydi. Onalar bor olam qo'shiqxonadir. Onalarni maqtasang dil qonadir.
onadır. Farzand üçün kim tuvanın iyanadır. Onadır o, onadır o, onadır. Ona mehri quyoshlarga bo'lardi. Ona kabi vatanimiz bag'ri ki, shoirlarga kimlar ilhom berardi. Onadir bu, onadir bu, onadir. Kuyovonamiz, kelinimiz, diqqat bilan eshiting. Siz uchun dunyosini bergan, kecha-yu kunduzini bilmagan jannati inson onajonlaringizni hurmat qiling. Ko'nglida g'am bo'lmasin, ko'ngliga g'amlik shunki ko'zlaridan bo'lmasin. Yoringizni ishqini qo'ymangiz undan mana. Kimsa yo'q undan mana. Onamiz ham bo'lmasin. Albatta onajonlarimiz bosh qo'ygan yostiqda farishtalar saqlanadi. Onajonlarimiz qadam qo'ygan eshikka avliyolar chiroq yoqar ekan. Onajonlarimiz aytgan allasidan payg'ambarlarimiz oyat o'qir ekan. Siz uchun, biz uchun kecha-yu kunduzini bilmagan, hayotini baxshida etgan, dunyosini bergan jannati inson onajonlarimiz baxtimizga omon bo'lishsin. O'tganlarning joylari jannatda bo'lsin. Inshaalloh. Onajonlarimiz sha'niga chiroyli guldiroz qarsiylaringiz bo'lsin. Hey rahmat barchangizga. Albatta otajonlarimiz ham biz uchun kecha-yu kunduz tinmay xizmat qiladi. Mehrini aylar quyosh, mehribon ota-onang. Boshing uzra nur sochar, har qachon ota-onang. Sen yiroq ketsang agar, yo'llaringga intizor, doimo bo'lgin degan sog'-omon ota-onang. Yaxshilar yonida bo'l, etma hech noming yomon. Bo'lmasin zinhor quyib, bag'ri qon ota-onang. Qancha hurmat aylasang, ozirur yodingda tut. Jonidan ato etgan jonajon ota-onang. Har birimiz ota-onamiz baxtimizga omon bo'lishsin. Inshaalloh farzandlarning quvonchli kunlarini ko'rish barchamizga nasib etsin. Albatta aziz mehmonlar, to'yimiz ham o'z nihoyasiga yetib bormoqda. Hozir yoshliklarimizga oq fotiha berish uchun yana bir bor Baxtiyor akamizni davrimizga taklif etib qolamiz. Kuyovonamiz akalari Baxtiyor akamiz marhamat to'y davrasiga kelib yoshlarimizga yana bir bor fotiha bersangiz, undan keyin jamlaychi qo'shiqlarimiz bo'ladi. Undan keyin yoshlarimizni baxt to'ylariga uzatamiz. Yana bir bor assalomu alaykum akajon, to'ylar muborak, kelin muborak bo'lsin. Allohim sizga ham xonadoningizga yaxshi kunlar, to'ylar nasib etsin inshaalloh. Marhamat, to'ylar muborak bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling. Sizga ham rahmat katta. Yana bir bor assalomu alaykum aziz mehmonlar, qarindoshlar. Mana ish kechamizni yaxshi o'tdi. Hammalaringizga rahmat. Hammalaringizni mashg'ulotingizda shunday to'yilmoqlarni Allohjon muyassar qilsin hammalaringizga. Endi shu kunga jon qilatdim. Beshik to'yi degan to'ylarga o'tirmoq muyassar hammalaringizga. Hammalaringizga katta rahmat, sog' bo'linglar. Hammalarimiz boshlaringizga yaxshilikni ko'ringizlar. Allohjon sog'-omon mamlakatimizga borib shu to'ylarda yana qayta qilayotmoq muyassar qilsin hammalarimizga. Shu to'ylarda yaxshiliklarda dushman muyassar qilsin nasib bo'lsin. Muyassar sizga ham katta rahmat. San'atkorlar sizlarga ham rahmat. Katta rahmat. Umrlaringiz uzoq bo'lsin. Sog' bo'ling. Rahmat. Yaxshi orzu istaklaringizga biz ham qo'shilamiz. Albatta yetganlar ham yetsin, yetmaganlar ham yetsin. Har bir uyda to'y bo'lsin, ota-ona quvonsin, farzandining baxtini nabiralar quvonsin. Demak, ana shu bugungi kechamizni shahzodasi kuyovonamiz Jonqulot otamizni, padarimiz, buzuqlarlari, akamiz, Chor akamizni hurmat uchun, ya'ni kuyovonamiz hurmati uchun otalar haqida bitta chiroyli qo'shiqimiz bo'ladi. Ondan keyin shu qo'shiqlar ikkita, ya'ni bir juft shu qo'shiqlar bo'ladi. Ondan keyin yoshlarimizni baxt uylariga uzatib qolamiz. Qani ketdik, to'ylar muborak bo'lsin. Marhamat. Qor ostida qilmadan sabrlarning birina
mening sho'rlarim bor. Dada dada sog'inaman men yomon. Dada dada sog'inaman men yomon. Dada dada sevmadingga hech qachon. Dada dada dadajon sog'inaman men yomon. Kelmadingga hech qachon. Dada dada dadajon sog'inaman men yomon. Kuyovonamiz, ko'zingizga yoshlar kelmasin aslo. Kelsa ham quvonchdan bo'lsin doimo. Tilaklar bildirib, yaxshidan yaxshi ulug' baxtga yetkazsin Xudo. Kuyovonamizni jo'ralarni, qolaversa barcha mehmonlarimizni davramizga taklif etamiz. Eng oxirgi zaklishini qo'shib bo'ladi, undan keyin yoshlarimizni baxt yo'llarida uzatamiz. Qani ketdik. To'ylar boy bo'lsin. Yok, koymadım. Bir, iki, oxirgisi, üç. Yes! İnşallah yaxshi go'shangalarga kiyovoni yo'qajon. Yaxshi nikaga kirdik uy xonamizni. To'yga kelib qo'shniq aylang ostonamizni. O'ynab kelib, quvlab keting. Aziz odamlar, eslab yuring to'yimizni, to'yxonamizni. Yoshlarimizga dunyodagi barcha yaxshi orzu-istaklarini tilaymiz. Ularni baxt kunlariga uzatamiz. Qani keting, to'ylar muborak bo'lsin. Davom etamiz. Yoshlarimizni baxt kunlariga uzatamiz. Qani kelinimiz bilan kuyovimizga yo'l beringlar. Yor sadolar ostida yoshlarimizni baxtlilarga uzatamiz. Baxtli bo'linglar. Baxtingizga hech qachon ko'zlaymiz. Allohim sizlarga shirindan shakar, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin farzandlarni ota-onasi bo'lish nasib etdi. Yoshlarimizga yo'l beringlar.
vaktingiz, o'z vaqtingiz.